Hurmatli fermerlarimiz, biz fermerimiz chaqirdi. Momolimizga mana ertalabdan beri приступ beryapti ekan. Tepinib yotib olibdi. Mana nomerini ko'rib boramiz. Buni yuragida mix bor deyapmiz mana. Bizni ko'pchilik звон qilib tusholmayotganlarga mana aka. Kelamiz inshaalloh, avval Alloh точно mana sizga aytib ketamiz. Yurakda bor. Mana yurakda mix bor mana. Fermerlar o'zlariga foyda. Kutsanglar oxirigacha kutinglar bizni. Sizlarga mana qolgan ветврач larga ham tavsiya qilamiz. Fermerlarga oshiqcha nima keltirmanglar mana. Точно yurakda mix bor. Приступ berib chaqirdi mana egasi. Nomerini mana ko'ramiz. Nomerini ko'rib boramiz. 425 40 42. Buni so'ydirib ko'ramiz, nima chiqar ekan. Kommentga yozinglar. Kimda nima qo'yganmiz? Like bosmaganlar like bosib, подписка bo'lganlar bizga подписка bo'linglar. Sizlar bilan vet Rohin yangilar davom etar ekan.